Assalomu alaykum kanalim a'zolari. Safiya taomlar kanaliga xush kelibsiz. Mana bizning mo'jazgina hovlimiz. Bugun giloslarni terib, xudo xohlasa gilos kompot yopamiz. Bolgariskiy baqlajonlar, mana pomidorlar. Xudoga shukr hammasi hovlimizdan chiqadi. Aslida hovlimiz kichkina bo'lsa ham, xudoga shukr barakasi bor. Mana ko'rib turganingizlarda bir tup sliva. Uni ham xudo xohlasa kompot qilib yopib olamiz. Hali pishib yetilgani yo'q. Mana bodringlar, mana xandalikchalar. Xudoga shukr o'zimizdan chiqadi. Mana mitti-mittigina bo'lib tuyib qolibdi. Mana mevalar. Xudo xohlasa mana bu yerda 2 tup anor. Mana anorlarimiz ham mevaga kirib qolgan. Mana hozir biz mana shu qizimga kelamiz, mana shu gilosni terib olib, sizlarga qanaqa qilib juda ham oson usulda kompot yopishni ko'rsatib beraman. Bu yil mana giloslarimizni hosili juda mo'l. Xudo xohlasa qish uchun juda ham mazali kompot tayyor qilamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, giloslarni terib, mana chiroyli qilib tozalab oldim. Endi gilosimizni yuvib olamiz. Giloslarni tozalab oldim. Hurmatli kuzatuvchilar, menda ozgina mana sliva bor edi. O'shani ham qo'shib yuboraman. Mazasi o'zgacha ta'm beradigan приятный kompot bo'ladi. Buni oldin ham yopganman o'zim. Mana hurmatli kuzatuvchilar, mana ozgina 1 kg olmani mana kichkina-kichkina qilib to'g'rab, ustiga sovurdim. Sababi juda ham mazasi, mevalar jamlanmasi bo'ladi, shirin kompot bo'ladi. Mana buni oldin ham qilganman. Shular uchun sizlar bilan bo'lishgim keldi. Bu gal kompotlarni ham qilib ko'rsatganman. Bu galgi soxta xohlasa, ta'mi boshqacha, mazasi o'zgacha ta'm beradigan mazali kompot chiqadi. Katta qozonda qaynatib olgan kompotimizni mana endi mevalarimizni qozonimizga solib olamiz. Hurmatli bekajonlar, shakarim mana kiloda o'lcholingan, 3 kilo 3 kilodan 6 kilogram shakar. Buni ham o'sha gilosimiz ustidan qo'yib olamiz. Mana endi qozonimizga shakarlarimiz ustidan suv qo'yib olamiz. Mana qozonimizga suv solib, qozonimning teglarini yoqib qo'ydim. Mana bir qaynaguncha olovni balandlataman. Bir qaynab chiqqandan keyin 30 daqiqa olovni pastlatib, yana qaynatib olaman. Mana bekajonlar, krishkamizni olib, keragicha idishimizga solib, krishkamizni stril qilib olamiz. Mana taxminiy hisobda 14 ta krishka soldim. Mana ustidan qaynagan suv qo'yib olib, stril qilib olaman. Mana
Hurmatli uybekalari, men bonkalarni alohida salat yopsaman, eli kompotmi, varenyemi, nima yopsaman, mana shunaqa choynik qo'yib olib, qaynagan suvda mana shunaqa steril qilib olaman. Mana bugungi oddiy bekalardek kundek ishlarim sizlarga ham bo'lishdim. Mana qozonimizda bolgariskiy sho'rva osib qo'ydim. Qoqilsa abitda yeyishlik uchun. Mana hurmatli kuzatuvchilar, kompotim sekin-sekin qaynab turibdi. Olovini pastlatib qo'yganman mana yopish uchun. Krishka, zakrivayka bonkalarni steril qilib olib keldim. Mana endi xudo xohlasa, bismillah deb yopishni boshlaymiz. Bismillah rahmon rahim. Bonkani to'ldirib oldim kompotga. Krishkamizni qo'yib, yopish uchun tayyorlab qo'yamiz. Mana endi bonkalarimizni krishkalarini qo'yib tayyorlab oldik. Zakrivaykamiz bilan yopib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, kengashlar qizim, mana bu tarafini ko'rsa, mana juda ham chiroyli. Ingichka qilib yopdim. Mana shunaqa kompot tayyorlash juda ham oson usuli. Mana ko'rdinglar, bizda hozir nechta bo'ldi? 13 ta bo'pti. Mana hurmatli bekajonlar, ranglarini o'zingizlar ko'ryapsizlar. Ekranda yaqinroq ko'rsat, juda ham chiroyli tanaq chiqdi. Mana. Mana ko'rib turganingizlarda ajoyib. Agar bu video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Albatta yaqinlaringiz bilan ulashing. Sizlarga ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman.